Assalomu alaykum hammaga. Sizlar bilan har doimgidek Oxygen Cell. Ko'rishingiz mumkin, qo'limizga bugun нереальный akkaunt kelgan. Akkaunt ichida missiya B, ko'k set deysizlarmi, qora set deysizlarmi, bunaqa set deysizlarmi? Просто имба akkaunt. Так, akkaunt ichida Lednik 7, MK14 7, 82-level, kolleksiyasi leveliga o'tamiz. Tez-tez o'tkazib ketaman, sababi video cho'zilib ketishi mumkin. Kolleksiyasi level 67, просто имба akkaunt. Hozir sizlarga emotsiyalarni ko'rsataman. Просто жирный emotsiyalar, o'zinglar qaranglar. Так, bolalar, bu akkaunt narxi Telegram kanalida bo'ladi. Telegram kanal ссылка si Instagram kanal bioda bo'ladi. Просто o'tib, bemalol yozib, xohlasanglar variantga olishinglar mumkin, xohlasanglar ko'rishib turib savdo ham bor. Inventarga o'tamiz. Inventarda bitta ultimate, 3 ta X suite, ikkinchi sezondan oldi, o'sha ikkinchi sezonda o'ynalgan oldi akkaunt. Так, tez tez o'tkazib ketaman. Shlemlarga o'tamiz. Old RPlar ochilgan. Так, bu yoqqa o'tamiz. Bu yoqda ham unaqa zo'r narsalar yo'q. Так, bu yoqda o'tamiz. Gepard maska bor ekan. Ну, gepard maskasi chiroyli turadi deb o'ylayman. Так, bu yoqqa o'tamiz. Missiya A turibdi. Missiya B deganim. Так, бригадка bor bu yoqda, ananas set bor, ko'k set bor, adashmasamda, ko'k set, qora set bor. Так, sumkalarga o'tamiz. Sumkalardan Varon bor, Fravon sumka bor ekan, yana ikkita mifik sumka bor. И menga ko'proq yoqqani o'sha Varon sumka bo'ladi edi. Так, kapitan seti bor ekan, o'sha ishtoni. Pastga o'tamiz. Ko'k setda shortiga ham bor. Oyoq kiyimlarni o'zinglar ko'rib turibsizlar. Emotsiyalarni o'zinglar ko'ryapsizlar. Просто жирный, boya aytib o'tganimdek, ikkinchi sezon, uchinchi sezon deysizlarmi? Hammasi ochilgan. Oldiviy RP o'sha A12mi degan sezongacha kelguncha olingan. И parashyutga o'tamiz. Parashyutlardan unaqa bir нереальный narsalar yo'q bu yerda. Так, soch hammasi ochilgan ekan sochlarda, o'sha oldiviy sochlardan hammasi ochilgan, yuz ochilgan. Laboratoriyaga o'tamiz. Laboratoriyada 25 ta прокачка bor. Lednik 7, AKM 4, UP 45 4, MK 14 7 level, Dragon тем более. Так, bu yoqqa o'tamiz. 4 bu bir ekan. Qolganlarni o'zinglar ko'rib turibsizlar. X suite'ga o'tamiz. X suite'dan так, Fravan ikkinchi level ekan. Anuhra birinchi level и Phoenix ikkinchi level ekan. Так, bolalar, bu akkaunt to'liq обзор ning narxini Telegram kanalidan topishinglar mumkin. Telegram kanal ссылка si Instagram kanal bu yoqda bo'ladi. O'tinglar, bemalol tanishib chiqib, bu akkaunt xarid qilishinglar mumkin. Sizlar bilan har doimgidek Oxygen Cell bo'ldi. O'zinglarni ehtiyot qilinglar.